Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. 31 mart 2 aprelga ob-havo prognozi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati. Havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr soniya tezlikda esadi. Harorat 31 martda kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq. Kunduzi 10-15 daraja iliq. 1 aprelda kechasi 0-5 daraja iliq. Kunduzi 14-19 daraja iliq. 2 aprelda kechasi 1-6 daraja iliq, kunduzi 15-20 daraja iliq bo'ladi. Buxoro, Navoiy viloyatlari. Havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr soniya tezlikda esadi. Harorat 31 martda kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 13-18 daraja iliq. 1-2 aprelda kechasi 3-8 daraja iliq, kunduzi 16-21 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlari. Havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr soniya tezlikda esadi. Harorat kechasi 31 mart 1 aprelda 0-5 daraja iliq, 2 aprelda 3-8 daraja iliq. Kunduzi 31 martda 12-17 daraja iliq. 2 aprelda 15-20 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlari. Havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr soniya tezlikda esadi. Harorat 31 martda kechasi 1-6 daraja iliq. Kunduzi 17-22 daraja iliq. 1 aprelda kechasi 3-8 daraja iliq. Kunduzi 19-24 daraja iliq. 2 aprelda kechasi 5-10 daraja iliq. Kunduzi 19-24 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlari. Havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr soniya tezlikda esadi. Harorat kechasi 31 mart 1 aprelda 0-5 daraja iliq, 2 aprelda 3-8 daraja iliq. Kunduzi 31 martda 12-17 daraja iliq. 2 aprelda 15-20 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlari. Havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Qor ko'chishi xavfi bor. Shamol sharqdan 7-12 metr soniya tezlikda esadi. Harorat kechasi 31 mart 1 aprelda 0-5 daraja sovuq, 2 aprelda 0-5 daraja iliq. Kunduzi 31 martda 0-5 daraja iliq. 2 aprelda 5-10 daraja iliq bo'ladi. Manba: O'zgidromet.